ajoyib bir eksklyuziv otel ochilgan, mana ko'rib turibsizlar. Vatanni sevmoq iymondandir deyishadi-yu. Bizni xalqimizga qanaqa bir yordam berishi mumkin? Farzandimdek aziz bo'lgan Diyorbekni, Elyorbekni. Siz ham Mahkamovmi? To'g'ri. Ey, O'zbekiston shunaqa haqiqatan buyuk davlat ekan, buyuk xalq ekan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mister Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz Toshkent shahrida, Qo'yliqda ajoyib bir eksklyuziv otel ochilgan. Mana ko'rib turibsizlar, nomi hozir chiqadi. Bu Daniel Hill oteli. Ushbu otelga bo'lgan sarmoya 5 million dollardan ortiq. Bu yerda, demak, jahon tanigan investorlarni olib kelishgan va bu yerda mana shu otelni qurishgan. Ushbu otelning asosiy maqsadi nafaqatgina ko'plab ishchi joylar va respublikamizni, qolaversa, poytaxtini va shaharini chiroyli obodonlashtirib, shunaqangi zo'r-zo'r binolar qurish yo'q. Bu birinchi o'rinda turizmni rivojlantirish va O'zbekistonni turizm nuqtai nazaridan mana shunaqangi eksklyuziv ravishda dunyoga tanitish. Endi hozirda intervyuni biz bilasizmi kim bilan qilamiz? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat aka Qayyumov bilan. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, yaxshimisiz? Rahmat. Biz hozir Mister Otabek TV kanalida mana shu Daniel Hill oteli to'g'risida video qo'yamiz, chunki bugun mana ochilish marosimi bo'ldi. Siz ham shu marosimda ishtirok etdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqangi mehmonxonalarni ochilishi Toshkent shahrida, O'zbekistonda bu bizni xalqimizga qanaqa bir yordam berishi mumkin? Eng avvalo vatanni sevmoq iymondandir deyishadi-yu. Vatanini sevgan, xalqini sevgan odam nima qiladi? Shu vataniga, shu xalqiga biror bir yaxshilikni ravo ko'radi. Otabek, mana kelgan mehmon xuddi sulton saroyiga kelgandek, agar ta'bir joiz bo'lsa, qanaqadir ma'noda Ermitajni eslatib yuboradigan, Ermitajni sharqona bir uslubini eslatib yuboradigan go'zal bino. Hamma narsa eng yuqori sifatli darajada. Albatta, chet eldan kelgan mehmonlar O'zbekistonga kelib, birinchi mehmonxonaga tushar ekan, hamma birinchi fikrlar shu mehmonxonadan boshlanadi. Agar bu yerda yuqori servis, yuqori xizmat bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston shunaqa haqiqatan buyuk davlat ekan, buyuk xalq ekan degan fikrga kelsa, demak, mana shu binoni qurgan, uni mehmonlarga, xalqimizga taqdim etgan odamlarni mehnati zoya ketmagan deb o'ylayman. Men eng avvalo bu yerni qurilishida asosiy poydevorni mehr bilan muhabbat tashkil etadi desam xato qilmayman. Samimiylik, saxiylik va mana shu sifatlar bu mehmonxona egalarini, do'stlarimizni hech qachon tark etmasin. Mahkamovlar hamisha Mahkamovlar. Mahkamovlardan yomon odam chiqmagan shu kungacha. Xuddi shunda men shogirdim, qadrdonim, farzandimdek aziz bo'lgan Diyorbekni, Elyorbekni, ularni oilalarini, ularni kompaniya hamkorlarini, barcha-barchalarini mana Hindistondan, Turkiyadan hamkorlari bor, hammalarini bugungi katta bayram bilan tabriklayman. Rahmat. Eslatib o'taman, mana shu mehmonxonani yaratishda bizni qadrdonimiz, yaqinimiz Diyorbek, Elyorbek va adalari Doniyor akam aynan o'shalarni inisiativasi bilan, qolaversa tashabbusi bilan mana shu joylar qurilib turibdi. To'g'rimi? Rahmat, Shuhrat aka. Siz ham Mahkamovmi? To'g'ri. Rahmat, rahmat. Ko'rishguncha.